Assalomu alaykum. Bag'ri butunlikda sog' omon bormisiz azizlar? Yana mahalla telekanalida odamiylik dasturi orqali insoniy fazilatlar tarannumi bilan qalbingizga yo'l soldik. Ajabmaski, bu safar ham e'tiborimiz markazidagi mavzu sizni mulohazaga chorlasa. Assalomu alaykum aziz mehmonlar. Assalomu alaykum tomoshabinlarimiz. Xush kelibsizlar. Bizning bu safargi mavzuyimiz birovning haqqi. Azal-azaldan o'zbekona tarbiyamizga ko'ra, muqaddas dinimiz islom ta'limotiga ko'ra, o'zganing haqqidan hazar qilmoq, farzandlarga, umuman yaqin insonlarga faqat halol luqman ravo ko'rmoq fazilati eng go'zal insoniy fazilat sifatida ta'riflanadi. Keling, bugun ayni mana shu mavzu, birovning haqqi haqida sizlar bilan muhokamaga kirishsak. Mavzuga kirmoqdan avval ekspertlarimizni tanishtirib o'taman. Karima Shayxova, xalq ta'limi a'lochisi, pedagog. Erkin Komilov, O'zbekiston xalq artisti, sevimli san'atkorimiz. Muhammadjon Yo'ldoshev, sharqshunos olim, Kamolon Darvoza mahallasi fuqarolar yig'ini raisining yoshlar masalalari tarbiyasi bo'yicha o'rinbosari. Hamda ardoqli shoiramiz, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi Umida Abduazimova. Birovning haqqi nima o'zi? Marhamat, ekspertlarimizga yuzlanamiz. Avvalo shuni aytishim lozimki, inson umr davomida bosgan izlariga, yurgan yo'llariga qaraydi. Xo'sh, kim bilan do'st bo'ldim, qanday yumushlar orttirdim, bu foniy dunyoga nima uchun insoniyat keladi-yu, nima uchun ketadi? Manimcha bu savolni o'ziga bermagan birorta inson bo'lmasa kerak. Ayniqsa yosh o'tgan sari har daqiqada, har soniyada shu qilingan ishlar, savob ishlar, gunoh ishlar hammasi yoziladi. U Nomai Amol degan kitob bor ekanda, umr kitobi. Ana shu umr kitobiga nima yoziladi-yu, savob yozyapsizmi, gunoh yozyapsizmi, yoki yaxshi narsalar yozilyaptimi, yoki yomon narsalar yozilyaptimi? Bu hayot gapirmaydi, tushuntiradi. Birovning haqqi albatta teshib chiqishi muqarrar. Agar birovni haqqidan birov boyib ketganda, yo bir ikki bo'lganda, yo birovni haqqini yeb ro'shnolik, ezgulik ko'rganda, bu dunyo talon-toroj bo'lib ketardi. Yo'q, unday emas. Unday emas. Birovni haqqi albatta bir kunmas bir kun teshib chiqadi, qo'poroq qilib aytganimda. Birovni haqidan shunaqa qo'rqib yashagan ota bobolarimiz. Rostdan ham o'sha ochlik zamon deymizmi, o'sha qiyinchilik davrlarda oqibat ko'tarilgan emas. Bobom rahmatli qazo qilganlarida qiyinchilik paytida shekilli o'shanda tog'am kelganlar uyga, o'shanda onamlar, o'zi bir qiz bir o'g'il ular, onamlar voy, un yo'q edi-yu, nima qilsam ekan, opa deganlar yodimda. Yugurib, yelib, ish qilib bir qop un toptirib, tog'amga berib yuborganlar. Shu payt qarang, favqulodda eshigimiz taqillagan. Bir inson salom berib kelgandan keyin shu Mulla Alishoboyi nabiralari Ziyoviddin dodamizni katta qizlar ekansiz, qidirib-qidirib izlab sizni topdik, katta farzandlar ekansiz. Shu meni tanimaymanu, shu Alisho bobam, bobangizni, meni bobam qachonlardir 7 ta ho'kiz olgan ekan qarzga. O'shani tillasini biz boy bo'la olmadik. U otam menga, otamga otasi vasiyat qilib o'tib ketishdi.
Allohga shukr, mana men ishlayapman degan gaplarni aytdi-da. 15 tami shu dumaloq sarv tilla tashab ketishgan uyga. Ko'zim bilan ko'rganman-de. Onam bir yig'laydilar, bir quvonadilar. Hazrat Umar haqida ma'lumot o'qib qoldim. Juda ham ibratli. Hazrat Umar ruh haqqiga xiyonatdan qo'rqgan ekanlar nihoyatda va shuni hammadan talab qilgan ekanlar. Ruh haqqiga xiyonat qilmaslikka nazorat qilgan ekanlar. Bir kuni ayollariga shu vazifani buyuribdilar. Ifor tarqatish. Hozir atir deymiz, xushbo'y atir tarqatish, misqollab atir tarqatishni buyuribdilar va shu hammaga juda bir mayda ish, misqollab tarqatib kun kech bo'lgandan keyin ayollariga buyurgan ekanlar. Mana shu birov haqqi hozir qo'lingizda qolgan bo'lsa, mana shu tarqatganda qoladi-ku. Sovunlab yuvib uyga kiring. Uyga birov haqqi o'tib ketmasin. Va yana mana shu tarqatilgan nima deydi, olgan ayollardan, xushbo'y atirdan olgan ayollardan rozilik so'rang. Siz tarqatgan paytingizda mana shu xushbo'yni hidlagan bo'lsangiz. Uradi-ku, bu tabiiy-ku, hid urilganda. Mana shu ibratli ma'lumotni o'qib juda ham ta'sirlandim. Shuncha bexos hidlangan is uchun ham rozilik so'rash, bu juda ham ibrat biz uchun. Bugungi voqea va o'sha telefon qilishdi. Ha, yetkazamiz. Biz hozir palon joydamiz. O'sha taksida tushirib qopsiz. Mana o'sha manman dedi va o'chirib qo'ydi. Demak, unga kimdir maslahat berdi. Ma qilib bundan borib sovg'asizcha qancha bo'lardi? Kamida sotib olsang, buni palon so'mga sotasan deb uni o'rgatuvchilari bo'lganini men sezdim. Ha, achinmadim, o'tiribman. Endi zori insof bersa masalan, shunaqa shu kunni ayni shu soatlarda yo'qolib, chuchishib o'tirganlar qancha bizni ko'rib turganlar, to'g'rimi? Yurtdoshlarimizning shu haqidagi fikrlarini o'rganganmiz. Blitz intervyular orqali hozir yurtdoshlarimizning fikrlarini eshitamiz. Ya'ni hayotda nimanidir yo'qotganmisiz va yo'qotgan bo'lsangiz, qaytarib olib kelib berishganmi degan savol bilan yuzlanganmiz. Siz hayotda biron qimmatbaho buyumingizni yoki pulingizni, hamyoningizni yo'qotganmisiz? Yo'qotganman, ha. Qaytarib olib kelib berishgan? Yo'q, topmaganman. Yo'q. Yo'q. Agar masalan kimnidir buyumini topib olsangiz, qanaqa yo'qotgan bo'lardi? Albatta, egasini topib olib bergan bo'lardim yoki tegishli joyga murojaat qilish kerak. Mana monopul mana yerda yotgan ekan, topildi. Endi bizga kattalar yoshligimizdan kattalar o'rgatardi. Masalan, yerdan 1 so'm pul topib olsang, u birovni haqqi. Sen uni birovga bermoqchi bo'lsang ham shunga qo'shib berishing kerak, deyilgan gap bor. Ko'pincha mana bir nimani yo'qotib qo'ysam, yaxshi insonlar bor, olib kelib berishadi. Yo'q, yo'qotmadim. Agar begona hamyonni yoki biror kimgadir tegishli bo'lgan buyumni topib olsangiz, qanaqa yo'l tutgan bo'lardingiz? Iloji borsa egasini topib berishga harakat qilamiz. Endi vaziyatga ham qaraymiz, shu egasi chiqmasa nima qilish kerak bilmadim. Odatda bunaqa holatlar bo'lib turadi. Ha, bunaqa holat bo'lgan menda ham. Shunda unutgan narsangizni qaytarib olib kelib berishganmi sizga? Yo'q, olib kelib berishmagan menga, lekin birovi narsasi menda bir joyda unutib qoldirilgani menda bo'lgan shunaqa holat. Men ham topib olganman shu narsani. Lekin hozirgi kungacha menda turibdi shu narsa omonat. Hali egasi topilmadi. Yo'q, narsa egasi topilmadi. Mana aksariyat yurtdoshlarimiz buyumlarini yo'qotganlar va ba'zilari qaytarib olganman degan javobni aytishyapti, lekin ko'proq qismi baribir javoblarda ko'rinyaptiki, yo'q, qaytarib olib kelib berishmagan degan gapni aytishdi. Men misol menda bo'lgan. Sotkamni ham mashinada tashab ketib qolgan kunlarim bo'lgan. 2 marta tashaganman, lekin telefon qilishim bilan mana shu joyda turib turing, hozir olib kelib beraman deb olib kelib berishgan. Keyin bozor qilganimda bitta setkam qolib ketib, bitta setkam olib ketib uyga borsam yo'q. Ertasi kuni o'sha magazinga borsam, opa, mana bu narsangiz qolib ketibdi, o'sha tanib olishgan ekan-da mana. Qaytarib berishgan deb, qaytarib berishgan, lekin hamma odamlar yomon bo'lib ketgan degani emas, bor, insofliklari ham bor, hamma yomon bo'lib ketmagan. Bor. Endi biz shuni yoshlikdan ko'rib o'sganimiz uchunmi? Biz mana shunaqa bo'lib o'sganmiz. Endi hozirgi yoshlar ko'p internetni ko'radi, uni ko'radi, buni ko'radi-da, bunaqa narsaga e'tibor berishmaydi. O'shaning uchun ko'proq yoshlarga mana shunaqa hayotlarni ko'rsatish kerak. Mana shularni yoshlarga ibrat qilib o'rgatishimiz kerak.
Nimadir yo'qotganmisiz hayotda? Yo'q, hayotda narsalarim ko'p bo'lgan bunaqa voqea, lekin qaytarib olmaganman. Bo'lmagan, men hech qaytarib olmaganman. Ba'zi bir holatlarda qaytib kelmasligi mumkin, lekin qaytib kelganda, bilasizmi, odamning boshi osmonga yetadi. Chunki odamgarchiligi bor ekan deysiz. Bu dunyoda odamgarchilik bor ekan deb rosa ham xursand bo'lasiz. Odamgarchilik odamni qanchalik yaratishini so'z bilan aytib bo'lmaydi. Birovning haqqi degan tushuncha sizlarning tasavvuringizda qanaqa tushuncha? Umuman, agar kundalik hayotda kimdir buyumini topib olsangiz, qanday yo'l tutgan bo'lardingiz? Men hali bu yoshimda hech qanaqa narsa topolmaganman, lekin xuddi shunaqa yo'qotish bo'lganmanda ham. Shu bozorda velida borganimda, bozorda shu veli qo'yadigan joyga kirib ketib, ichkaridan bozor qilib chiqqunimcha, shu turgan veligimni o'g'irlab ketishgan narsasi ham bo'lgan. Biz bir lavha tayyorlaganmiz. Birovning haqidan qo'rqadiganlar ko'pmi bugun yoki qo'rqmaydiganlarmi degan savol bilan yuzlanganmiz. Oramizda o'zganing haqidan qo'rqadiganlar ko'pmi yoki endi buni qanday tushunsa bo'ladi? Inshaalloh, xudo xolisa ko'p bizi yurtimizda insofli, iymonli odamlar oborib beradigan. Endi oborib bermaydigan odamni tarbiyasiga bog'liqda. Musulmon odam qaytib beradi, kerakli joyga beradi. Endi hamma o'ziga bog'liqda. Kim qanaqa halol narsa ishda ham ko'chada qolmaydi. Men kasalxonada ishlayman, lekin bir xil insonlar pulini tashlab ketgan ekan, u kashulon ichida hamma narsa bor ekan. O'zbekning so'mi, qozoni anaqasi, tangasi, hattoki Rossiyaning rubli bor ekan. Yaxshi insonlar ko'p. U yigit chopqillab keldi-da, keyin berib bordik. Oldin so'radik, nima bor edi ichida? Shunaqa deb qaytar berdik. Halol mehnat bilan baxsa, bolani halol tarbiya qilsa, hech qachon xiyonat qilmaydi o'zinikiga ham, birovnikiga ham. Endi butun bir odamzod g'onaviga men katta gapira olmayman, lekin o'zisi ham, bunisi ham bor yetarli. Ko'prog'i qaysi qaytar bermaydiganlar emasmi bugungi kunda? Chiqadi. Endi birovni haqqidan qo'rqqan yaxshi, chunki bu birovni haqqi bitta odamni o'ziga elamas, kelajak avlodlariga ham ziyon qiladi. Shuning uchun iloji boricha egasini topib, vaqtni yo'qotib bo'lsa ham topib olib bergan yaxshi. Egasini izlab topib olib beradiganlar ham juda ko'p. Bunaqa hozirgi kunda ayniqsa xalqimiz orasida vijdonli, iymonli, e'tiqodli odamlar tobora kundan kun ko'payib boradi. Bo'lib turadi bizda ham. Odamlar qolib ketadi, telefonlari qolib ketadi, hamyonlari qolib ketadi, sumkalari qolib ketadi. Qanaqa yo'l tutasiz? Shu paytda agar orqa salonda odamlar o'tkazibsa, biz uni olib qo'yamiz. Odamlar bari kelib so'rashadi, qaytarib beramiz. Yo bo'lmasa telefoni qolib ketsa, u yerda kontaktlari bo'ladi. Telefon qilamiz, mana bu nomer siz tanishmi? Telefoni qolib ketdi, qaytarib beramiz egalariga. Bo'lgan anaqa telefon jiringlagan, odamlar ketgan uzatib yuboringlar, olinglar, nima kimniki ekan? Shunaqa bo'lgan, bu ko'p bo'ladi bunaqa. Olishganda mana shunaqa men telefonimni qoldiraman, qatta sizlar, qatta bu telefon. Yetinglar shu marshrutga, mana shu bir zotmi 8 da deymiz, berib yuboramiz. Lekin masalan shunaqa voqea ham bo'lishi mumkin-ku. Marshrutkada unutib qoldirilgan, lekin sizlar bexabar qolgan bo'lishingiz mumkin. Boshqa bir yo'lovchi uni o'zi bilan birga olib tushib ketgan bo'lishi mumkin. Shunaqa voqealar bo'lganmi? Bo'lsa, lekin bo'lgan, to'g'ri, bittasi anaqa taksida quvlab kelib so'ragan, telefon chiqib, mana ukam qara, men hali yuruldan tushganim yo'q. Oxiriga endi yetib keldim, mana bab baravar kirib keldik. Mana qara ichini deyman shu. Demak, sizlar xabar topmasingizdan avval boshqa bir odam unaqa ham bo'lib turadi. Birovniki hech qachon buyurmaydi. Biz shunaqa tarbiya olganmiz. Mana onam, xudo rahmatini, mana endi gap kelganda gapirayapman, tog'asi bor edi. U Qashqar qishloq degan joyda ishlardi. Haligi tog'a endi biz boradigan onam meni yetalab borardi, bu 50-yillardagi 49-50-yillardagi gapni gapirayapman. Juda ham faqir, kambag'al yashardi. Hozir endi o'ylasa. Endi borsa yeri ko'kka bizni ishonmas edi. Hali odam quchoqdan tushirmasdi meni. Dasturxon ustida dasturxon yozgandan keyin mayiz to'kib sochib qo'yar edi, jida sochib qo'yar edi, yong'oq sochib qo'yar edi, bir yarimta non burchakda turardi. Ana o'shunday paytlarda ham shular birovga 5 tiyin menga pul bergin deb muhtojlik qo'lini cho'zmagan. Allohga shukronalar keltirib yashagan shular. Endi hozir
tagimizda mashina. Etaj-etaj imoratlar. Shunday shukronali zamonda birovni haqqini yeb ketish bu yaxshi oqibatlarga olib kelmaydi. O'sha ocharchilik paytlarida, qiyinchilik paytlarida ham birovni mulkiga o'zbek xalqida qaralmagan ekan. Eshiklarimiz ochiq bo'lgan ekan. Hattoki 70-chi yillarda men o'zim bilaman, o'zbek film mahallasida katta bo'lganman. Darvozalarimiz ochiq bo'lardi. Hozir ham bizani mahallada eshiklar ochiq, mashinalar ko'chada qolaveradi. Allohga shukr, shunaqa tinchlik, bobo dehqon mahallamiz. Bizani ham uylarimiz bir qulib kaltli emas, har doim shunaqa ochiq yotadi. Mahallada kim keldi, kim ketdi, darroz seziladi ham. Savzovat mahallasi masalan yonimizda. U yerda ham xuddi shunaqa. O'shalarni ko'rib turib quvonaman men. Birovning haqidan qo'rqmay yurganlar ham bor. Va qo'rqadiganlar ko'p. Nazarimda juda ko'p. 1-2 ko'rinib qoladi, ko'zga yomonlar tushadi dastlab deyiladi. U yomonlar o'zini oyog'idan ilinib, o'zidan o'zi yo'q bo'lib ketadi. Hozir birovning haqqini kasb qilib olib, zamonaviy til bilan aytganda mashinik degan narsalar juda ham ko'payib ketgan. Ko'rdik hammasi nima bilan tugaganini oxirini. O'zimni ko'chamda bo'lgan narsa edi, mahallamda bo'lgan narsa. Xuddi shunaqa ish bilan shug'ullanadigan odam, u so'rab kelgan, buni so'rab kelgan, ja uylarni qurib yorgan, qo'sha-qo'sha mashinalar. Shu odamlar kelgan, hech qachon rozi bo'lib ketmagan. Endi uyiga yangi xaladinni olib kelganda yosh bolachalari o'yin qilib, xaladinning ichida qamalib, o'sha yerda muzlab o'lishgan. Shu birovni haqqi ham bolalariga urganmi, nimasidirga urgan. Qo'shqor Norqobulda mana teatrda ko'rgan bo'lsanglar, Taqdir sinovlari degan bir asar. O'ylayman Jayron boboni. Qarang endi. Tilab-tilab olgan bola ota-onani tashab chiqib ketadi. Keyin o'ylaydi. Jayron bobo cho'pon bo'ladi. U cho'pon odam shahardan, tumanlardan kattalar kelganda bitta qo'yni olib kelib so'yadi. U jamoani qo'y emas, davlatni qo'y olib kelib so'yadi. Xo'sh, sel olib ketdi deb qo'l qo'yadi. Dol olib ketdi deb qo'l qo'yadi, o'lib qoldi deb qo'l qo'yadi. Tog'dan yiqilib tushibdi deb qo'l qo'yadi. O'shunday qilib haligi Jayron bobo bunda ham sizga haqqingiz bor mana degan olib borib xotinga beradi. O'shunda xotin o'sha tilab olgan tilaga, tilavosiga homilador bo'ladi. Demak, ona iste'mol qilgandan keyin undan albatta ona yegan narsadan bola iste'mol qiladi-da. Oxiri bola ota-onani yapiga kirmaydigan mashaqangi beburd bo'lganda Jayron boboni gap bor. Ha dedi. U seni harom aralashtirib boqqanimni endi angladim dedi. Muttaham Qulmirzaga boshqa yurg'uchilarga sherik bo'lgan paytlarim ham bor. O'sha harom xarishlik kasofati seni urib ketibdi. Meni bunday qiynaganingdan ko'ra dedi. Bolaligingda o'lib qo'ya qolsang bo'lmasmidi deb ota yig'laydi. Qarang, o'sha harom aralashtirib qondagi bolani shu boqani uchun o'sha farzand otani onani na beliga quvvat bo'ldi, na ko'ziga nur bo'ldi, na oyog'iga mador bo'ldi. Yuzini yerga qaratdi. Halol mehnat qilib yurgan bozorda bo'ladimi onalar, kimidir kirini yuvadimi, tovoq qoshiq yuvadimi, yolg'iz onalar, ilmi yo'q, endi biror ishi eplamagandan keyin otalar ham xuddi shunaqa. Ular baribir maqtovga loyiq. Ular birovni haqidan qo'rqadigan halol insonlar. Barakasini bersin degan film. O'ylaganman. Shunda eshikni olib borib sotamiz. Eshikni olib borib sotganimizdan keyin qaysi qishloqqa manzili kim, kimsiz deb sotilmaydi-ku. Eshik sotildi, xursand bo'lib kelganimizdan keyin eshik qochib keladi. Eshikni egasi xursand. Mana eshikni sotildi, keldi mana. Deganda bobo aytadiki, buni olib boramiz deydi. Qayoqqa boramiz deydi. O'sha sotgan odamga qaytarib berishimiz kerak. Endi sotgan odamni qayerdan topamiz deydi. Shu qishloq qishloq edi, mahallama mahalla kirib yuramanmi deydi. Bu eshikni kim olgan deb. Uni yeb ketmoqchimisan birovni haqqini deydi. Gap bor. U birovni haqqi emasmi? Birovni haqqini qaytarib berish
bu o'sha filmni ko'rgandan keyin agar xuddi shunaqa nafs balosiga giriftor bo'lganlarni ezgulikka, yaxshilikka, iymon, e'tiqodga da'vat etish emasmi? Biz poytaxtimiz gavjum hududlaridan birida egasiz hamyonni qoldirdik. Erkak kishiga tegishli bo'lgan egasiz hamyonni qoldirdik va bunga yurtdoshlarimizning munosabatini yashirin kamera tasvirlari orqali kuzatdik. Keling, hozir ayni mana shu lavhani ko'ramiz. Ko'rib guvohi bo'layotganingizdek, egasiz hamyonni aksariyat yurtdoshlarimiz hatto sezganlari ham yo'q. Ba'zilar esa ko'rsalar-da befarq yo'llarida davom etmoqdalar. Kuzatishda davom etamiz. Mana bu ham yurtimiz ham yonni ko'rdi chog'i, negadir uzoq o'ylanib qoldi. Endi navbatdagi yo'lovchining harakatlarini kuzatamiz. Yashirin kameramiz tasvirlaridan oydinlashdiki, bugun aksariyatimiz o'z tashvishlarimiz bilan ovoramiz va egasiz buyumdan xabar topgan taqdirimizda ham har doim o'zgalarga oliy janoblik yordamini cho'zishga o'zimizda kuch topa olmaymiz. Biror narsasini topagandan keyin qattan topagan bo'lsang, oborib o'sha yerga tasha deydi. Agar shuni ota-ona bilib qolib, oborib tasha. Qayerdan olgan bo'lsang, o'sha yerga obor. Ikkinchi bu narsani meni uyimga ko'tarib kelmagin deb bitta shapaloq urib jo'natsa, bola o'shini eslab qoladi, abadul abad o'sha narsaga birona haqqiga qo'l urmaydigan bo'ladi, menimcha. Ota-ona ibrati bu borada. Rahmat. Haligi bir ayolam bir aylandi haligi olishga. Hali ona ham bunday olib ko'rib qo'yibdi. Iltimos, shu otalar qattiq qo'l bo'lish kerak bu borada. Dadam rahmatli permaga mudir bo'lganlarida biz bola edik, shunda onam aytgan ekan, permaga mudirsiz. Bir dasturxonga un solib olib chiqing dasturxonda, qozonga solib bolalarga atala qilib beray desa, hayron desa, u birona haqqi. Birovni haqqini bolalarga yedirmoqchimisiz deb qattiq gapirgan ekan. Shunda onam rahmatli indamay qolganman deyapti. Bo'lgan voqeani aytaman. Bir kun eng kichkina ukam mashina so'rab qoldi mendan. Aka, mashinangizni berib turing, men ishim bitirib kelaman deb. Men ittifoqqa taksida bordim. Telefonimni qoldirdim. Bo'lgan voqea. Jahon tili universitetiga olib kelib berdi. Men aytdim, telefonimni berdim. Telefon qo'ydi, hali odam olib kelib berdi, men xizmat haqini berib, so'yinchi beray deb bersam, olmadi. Yo'q, aka dedi. Yoshlar mendan katta edi, olmadi. Men aytdim, rahmat dedim, baraka toping dedim. Erkin Vohidov bir she'rlari bor. Shunaqa ma'noda aytiladiki, shohmi u gadomi, agar qaysi taftishdan qo'rqadi, agar qo'rqmoqqa bo'lmasa dilda xudosi deydi. Mayli deydi, men haq bildim hozirgi ta'limotni. Olamga tabarruk nidosi to'lsin. Iymon deng, vijdon deng, mayli otini, lekin odamzodning xudosi bo'lsin. Shuning uchun men o'ylaymanki, har kimmi mana shu dilda xudosi bo'lsin. Juda ham muhim hujjat masalan. Aytaylik, fuqarolik pasporti yoki haydovchilik guvohnomasi. Mana shunaqa muhim hujjatlarni yo'lda unutib qoldirgan yoki xotirasi faromush bo'lib, biron joyda yodidan ko'tarilgan holatlar juda ham ko'p bo'ladi bu. Oramizda bugun kimnidir pasportini, fuqarolik pasporti yoki haydovchilik guvohnomasini topib olib, uni egasiga eltuvchilar
shukurki juda ko'pchilikni tashkil etadi. O'ziga tegishli bo'lmagan bir hujjatni egasiga eltishga harakat qilish bu chindan ham odamiylik fazilati, chunki bu xizmatni, bu o'sha yordamni hech qanday ta'masiz, hech qanday manfaatni ko'zlamagan holatda yordam qo'lini cho'zishni o'zi bu hazrati inson uchun juda katta sharaf keltiradigan fazilat, to'g'rimi? Albatta, har birta fikr hayotiy taqdirlar misolida, hayotiy qahramonlar misolida ochilsa, u yana ham yorqinroq ko'z oldimizda o'zining manzarasini namoyon etadi. Toshkentlik militsiya xodimi kun qahramoniga aylandi nomi ostida internet nashrlarida bir maqola yozilgan edi. 2015-yilning 2-iyul sanasi bilan bu voqeaga albatta 3 yil bo'ldi. Biz ayni mana shu voqea qahramonini bugun studiyamizga taklif etganmiz. Mana shu voqeaga ko'ra Toshkentda yashovchi Yelena Sherbakova ismli bir hamyurtimiz o'ziga tegishli bo'lgan pul va plastik kartochka solingan hamyonini unutib qoldirgan, qaytarib bergan insondan minnatdorligini ijtimoiy tarmoq orqali bildirgan. Va ayni mana shu militsiya xodimi bugun mehmonimiz. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi, qo'riqlash boshqarmasi 5-batalyon komandiri o'rinbosari podpolkovnik Bahodir Ergashev bugungi mehmonimiz. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz studiyamizga. Qanday holatda topib olgandingiz o'sha ayolni, hamyonini? Bu narsa to'g'risi o'zimni esimdan chiqib ketgan edi. Xayolimda ham yo'q edi. Shu kuni Xadra maydonida katta ko'chada xizmat avtobusida ketayotganimizda haydovchi aytdiki, "So'mka yotibdi" dedi. "Yo'l chetida" dedi. To'xtaganda orqaga qaytdim. To'xtadi, orqaga qaytdi. Haqiqatan shunaqa vaziyat bo'lib qolganki, hali birovni ko'rmagan, eshitmagan, bilmagan, yotib yerda yotibdi. Keyin oldigida nima qilamiz dedi. Ichini och endim. Qanaqadir hujjati bo'lsa, egasini topaylik, topish choralarini ko'raylik. Otsak, ichida o'sha chet el valyutalari, o'zimizning milliy so'm, plastik kartochka bor. Plastik kartochka bor ekan. O'zi navbatda qo'l telefonimizni oldik deya shu bankga telefon qildim. O'zimni tanishtirdim, tushuntirdim holatni. Buni qarangki, mana boshqarmaga kirib chiqquncha bank ham shunda o'rdada joylashgan ekan. Ayol kishining baxtiga, ayol kishi o'zi ham o'rdada yashar ekan. Qarang, hammasi. 10 daqiqaning ichida bank topdik, egasini topdik. Sizlardagi vijdonli yigitlarimiz bor ekan, umringiz uzoq bo'lsin. Puli ko'p edi. Baraka. Baraka topdik. Rahmat. Kimgadir yaxshilik qilgan, uni evaziga garchi moddiy manfaat ko'rmagan bo'lsa ham, baribir insonning qalbida boya yuqorida erkin aka aytgandek yengillik paydo bo'ladi. Sizda ham o'sha yengillik paydo bo'lganmi? Albatta, bu albatta o'z navbatida u xuddi shunday haliga bu gaplaringiz to'g'ri. Hali opa Yelena Sherbakova ayoli keldilar. Keldilarda to'g'risi ehtiroslarini bekitolmadi, yig'lab yubordilar. Yig'lab yubordilarda tushuntirdim, opa. Halol topilgan, lekin yo'qotilgan mol hech qachon yo'qolmaydi. Bu bir. Ikkinchisi yo'qmaydi hech kimga. Mana opa, faqat o'zingizniki, o'zimniki. O'sha bank xodimlari tekshirib, taqqoslab olishdi, minnatdorchiligini bildiribdi. Keyin ular o'sha internet tarmoqlariga ham chiqaryapti. Buni xabarim ham yo'q. O'zlari chiqarib yuborganlar. Holat shunaqa bo'lgan. Rahmat sizga. Tarbiyalarga. Halol luqma bilan katta qilishgan bo'lsa kerakki, hazar qildilar. Haromdan hazar qildilar. Farzandlarimiz o'xshasin. Shunaqa yosh, shunaqa martabaga erishlarini ham boisi shudir balkim deb o'ylayman. Aytmoqchimanki, do'stim, bu qilgan martligingizni hamma ham qila olmaydi. Men qilaman dedi-yu, lekin shayton bor. Shuni organizmdagi nafs degan balo bor. Uni vaqtlari kelib, uni inoyat fazli karamini ko'rasiz. Esingdami deydi, sen tug'ilgan on barcha xandon edi, sen esa giryon deydi. Shunday yashaginki, ketar chog'ingda barcha giryon qolsin, sen borgin xandon deydi. Qarsanglar bo'lsin. Mana shunday inoyatlar. Rahmat. Bizda yana bir qahramonimiz, yana bir mehmonimiz bor. Faqat ularning hikoyasi sal boshqacharoq, ya'ni ular boshqa bir insonga tegishli bo'lgan fuqarolik pasportini topib olganlar tasodifan. Va o'sha har bir fuqaro uchun juda ham muhim sanalgan fuqarolik pasportini o'zlarini egalariga topshirganlar. Keling, hozir ayni mana shu qahramonimizni kutib olamiz. Shahnoza Rahimxo'jayeva, Oila davrasida gazetasi muxbiri. Assalomu alaykum. Shahnoza opa, xush kelibsiz.
Keling, endi sizning voqeangizga to'xtalsak. Qanaqa holatda tushib qoldi bu birovni hujjati sizning qo'lingizga? Assalomu alaykum avvalambor. Endi hozir bildirilayotgan fikrlardan bilish mumkinki, birovni omonatini qaytarish bu juda katta savobli ish. U o'sha omonatini qaytarib olgan odamga ham juda katta xursandchilik bag'ishlaydi-da. Menda bu holat, ya'ni o'sha Samarqandli bitta qizimizni pasporti qo'limga kelib tushib qolishi, bir kun ishga chiqib ketyapsam, eshigimiz oldi bir notanish kishi yuribdi. U yoqqa bu yoqqa alanglab yuribdi-da. Endi befarq o'tib keta olmadim. Biron yordam kerak emasmi, amaki deb so'rasam, mana shu pasportni topib olgandim. Taksichi ekan odam, mashinasida qolib ketibdi. Mashinadan tushirilgan mana shu qiz mingan edi, mana shu atrofda turaman deb tushib qolgandi mashinamdan. Endi shu qizni topaman degan umidda keldim. Bu pasportidan tashqari yana mashinamda setkada buyumlari bor, xarid qilgan anchagina buyumlari bor, yana qanchadir miqdorda puli ham qolgan ekan. Endi u narsalarni olib kelmadim, pasporti bo'yicha qidirib shu yerga keldim dedilar. Keyin ishga shoshib turgandim, qarasam u qizni tanimadim men ham. Endi men aytdimki, tashlab keta qolsangiz pasportni, men hali ishdan kelganimda mahallani aylanib qidirib ko'raman dedim. Siz bu yerda tanimagan joyingizni barib topishingiz qiyin bo'lsa kerak dedim. Shu atrofda bir ikkita qo'shnilar ham chiqishdi, ular ham tanishmadi. Keyin u kishi o'zini Aktam deb tanishtirdilar-da, telefon nomerlarini qoldirib, menga pasportni berib ketdilar. Keyin shu anaqada ishga bordim, ishimiz xonamizda o'sha Oila davrasi gazetasi tahririyatida o'sha Samarqand viloyatidan kelib shu faoliyat yuritayotgan xodimlarimiz bor edi, ularga murojaat qildim. Mana shu Kattaqo'rg'on tumanidan ekan, shu qizimizning pasporti qaytarib bersak yaxshi bo'lardi, qidirayotgan bo'lsa kerak deb murojaat qilsam, ular men bilmay qoldim, internetga joylab yuborishibdi. Shunaqa qizning pasporti bor, murojaat qilinglar deb men bexabar qoldim. Keyin 2 kunmi ko'chaga chiqib mahalla aylandim. Shu hamma o'sha qo'shnilar pastda o'sha kech payt ayollar chiqadi farzandlarni o'ynatishga, tanisi kerak deb hammadan bir-bir so'rab chiqdim, shu ayolni tanisizlarmi deb. Hech kim taniyman demadi. Demak, o'sha hududda yashaydigan ayol emas ekan. Ha, keyin bildim, xulosa chiqardimki, demak bu atrofda yashamaydi, chunki yashasa, baba ko'z tanish odam bar bir-birini taniydi. O'zi ish faoliyatimda mahalla bilan ishlayman, fuqarolarni o'zini-o'zi boshqarish bo'yicha o'sha kengash bilan birga faoliyat yuritamiz, shu materiallar yozamiz. Shu anaqaga murojaat qildim. Yordamingiz kerak, shu qizimiz pasportini qo'limda turibdi. Tez orada o'sha Samarqand viloyat Kattaqo'rg'on tumani o'sha mahallalar kengashidan mutaxassis biriktirib berdi, anaqa top berdilar. Madina Sunnatova degan ayol bilan gaplashdim. Opaga o'sha qizi manzillarini tushuntirdim. Keyin bo'ldi, men sizga yordam beraman, bu qizimizni topamiz dedilar-da. Tez orada u qizni topib, telefon qildi u qiz menga. O'zini tanishtirdi, vaziyatni tushuntirdi, minnatdorchilik bildirdi. O'sha juda zarurat bilan Toshkent shahriga kelgan ekan, qarindoshlari yashar ekan, o'sha qarindoshlari bilan birga taksiga o'tirishgan. Xayoli faromish bo'lgan, o'sha buyumlari ham, pasporti ham tushib qolgan mashinada. Keyin o'sha gaplashdik u qiz bilan, kimnidir yuborasmi, o'zingiz imkoningiz bo'lmasa dedim, qarindoshlarini yubordi, olib ketdi. Hozir bog'lanib ko'ramiz, har bitta fikr isboti bilan go'zal. Go'zal dedingizmi? Go'zal ismlar, ha. Alo. Assalomu alaykum. Alo, assalomu alaykum. Rahmat. Go'zal xonim telefon raqamlarimi bu? Ha, ha. Yaxshimisiz? Biz mahalla telekanali Odamiylik ko'rsatuvidan sizni bezovta qilyapmiz. Ayni dam o'zga bir insonni hujjatlarini, hamyonlarini egalariga qaytargan insonlar haqida ko'rsatuv tasvirga olayotgan edik va sizga yaqinda bir pasportingizni yo'qotgan ekansiz, shunda yordam qo'lini cho'zgan Shahnoza opa bizni mehmonimiz edilar. Ha, to'g'ri, siz o'zingizni Samarqanddanmi, Toshkentga borib, pasportimni taksida unutib ichimdan chiqarib bergandim.
Yaxshilar borligi uchun ham dunyo turibdi deb aytamiz. Yaxshilarni borligiga shukronalar aytamiz. Va o'sha yaxshilarni yordamidan madad kutganimiz uchun ham biz yo'qotilgan buyumlarimiz haqida e'lonlar beramiz. Gazeta sahifalari orqali yoki internet nashrlari orqali o'zimizni o'sha yo'qotilgan buyumlarimiz haqidagi e'lonlarni qoldiramiz. Ayni mana shu internet orqali berilgan e'lonlar bo'yicha ham biz ozgina surishtiruvlarni olib borib ko'rdik. Va bugun narsasini yo'qotganligi haqidagi e'lonni bergan yurtdoshlarimizga emas, balki o'zga insonga tegishli bo'lgan narsani topib olganligi haqidagi e'lonni bergan bir yurtdoshimizga qo'ng'iroq qilib ko'rmoqchiman. Hozir mana shu qo'ng'iroqni amalga oshiramiz, tafsilotlarini o'rganamiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Mahalla telekanali Odamiylik ko'rsatuvidan sizni bezovta qilyapmiz. Sog'ligingiz yaxshimi? Biz internetga e'lon bergan ekansiz, boshqa bir insonga tegishli bo'lgan tilla zanjirni topib olganligingiz haqida. Shu bo'yicha qo'ng'iroq qilayotgandik. Ha, o'qaringcha, yaxshi, beruvdim e'lon. Tilla zanjir egasi topildimi? Yo'q, topilmadi-da. 2 martada e'lon berdim, topilmadi. Hali ham mana turibdi o'sha zanjir egasini kutib. Tilla zanjirni qayerdan, qachon topib olgandingiz? Qanaqa bo'lgandi? Men o'zi Andijonliman. Shu Andijon shahrini, eski shahar hududiga katta chiroyli qarab supermarketi qurilgan edi. Shu maydonida hozirgi Shahidlar xotirasi xiyoboniga o'tib ketish joylarida katta chiroyli tayyorgoh bor. Shu yerdan 2017-yil 17-oktyabr kuni men o'zim o'qituvchiman, o'quvchilarimni shu muzeylarga olib bormoqchi bo'ldim-da. Cho'lpon muzeyini ko'rib bo'lib, besh shahardagi o'lkashunoslik muzeyiga o'tib ketayotgan vaqtimizda shu maydonda yiltirab ko'zimga tashlandim, zanjir topib oldim. Ha, topib oldingiz. Demak, egasini hali ham kutyapti omonat-a? Kutyapti. Siz u egasini aynan shu buyumni chinakam egasimi yoki yo'qmi, uni qanday aniqlashtirmoqchisiz? Endi haligi halol pulga topgan ekanda, bo'lmasam bu yerda yurgan ashyo odamlarning ichida shu yo'lda to'g'ri kelib qoldi. Endi o'qituvchimiz biz atrofimizda bizga tikilib turgan ashyo qora ko'zlarimiz bor. O'quvchilarimiz bor, ularga biz shaxsiy namuna bo'lishimiz kerak. Shu endi haqiqiy egasi uni belgilarini bilib keladi. Belgisi bor ekan. Mana shu tilla zanjir meniki degan murojaatlar bo'ldimi? Murojaatlar bo'ldi. Bo'ldi murojaat. Keyin men u zanjirni topib kelganiga haqiqiy egasiga topshirishni niyat qilganim uchun yaxshi o'rganib chiqdim-da shu ikkita belgisi bor ekan. Chunki haqiqiy egasi biladi. Xursandman, Mohin opa. Shahridagi 17-chi maktabda ona tili fanidan dars beraman. Rahmat, Mohinur opa. Mana bugun sizni so'zlaringizni studiyadagi tomoshabinlarimiz, ekspertlarimiz eshitib olqishlashyapti sizni. Shu o'rinda agar mumkin bo'lsa, bir og'iz gapim bo'ladi tinglovchilarga. Mayli, bemalol. Maylimi? Mayli, mayli. Men deb o'ylaymanda mana dunyoda barcha yaxshiliklarni, xayrli ishlarni boshi halollik deb bilaman-da. Inson halol bo'lishi kerak. Shu halollikni ortida baraka, xotirjamlik yotadi. Dunyoni go'zallik qutqaradi degan gap bor. Shuni men dunyoni go'zallik emas, go'zallikdan oldinroq halollik qutqaradi deb bilaman-da. Rahmat. Berayotgan farzandlarimiz uchun ham mana shu bitta so'z oliy mukofot bo'lishi kerak. Baraka topsin. Halol odamiz degan gap shu kitoblarda qolib ketganidan afsusdaman-da. Bizni xursand qiladiki, sizga o'xshagan insonlar yurtimizda juda ko'p, Mohinur opa. Va mana shunaqa insonlarni borligi uchun ham halollik haqidagi o'sha fikrlar o'zini isbotini ko'rsatib turadi. Doim sog' bo'ling, ezgu niyatingiz amalga oshib, omonat albatta egasiga qaytarilishiga tilakdoshmiz. Sog' bo'ling, rahmat. Taqillatilgan eshik ochilmay qolmaydi deyishadi. Egasi albatta topiladi. Mana masalanda hozir hammada bunaqa faktlar bor. Buyuk Ipak yo'li metrosida o'sha yomg'ir yog'ib turgan paytda ko'zlari dumaloq-dumaloq bir ayol zontik o'sha yomg'ir pushtib turganiga ko'zim tushgan edi. Keyin u avtobus, men chiqqan avtobusga chiqqanini ko'rdim, orqada o'tirdi.
tushib ketdi. Tushib ketgandan keyin qarasam, qop ketibdi yomg'ir push. Shu yomg'ir pushni oldim, orqasidan tushdim, yo'q u ayol. Shu bir hafta yurdim ko'tarib ko'chada. Kunlarning birida topdim u ayolni, berdim, o'sha biz bu Zulfiyaxonning ham dugona opa singilga aylanib ketganmiz. Bu aniq fakt. Bahodirjon bilan Shahnozaxonning ota-onalari deyman, qanchalik xursand ekan. Ustozlari qanchalik xursand ekan agarda bu xabarni eshitishgandan keyin. Shuning uchun men o'zim nomimdan sizlarning ikkala uylarga, ota-onalarga, ustozlarga tarbiya bergan minnatdorchilik bildiraman. Sizlarga o'xshaganlar ko'paysin yurtimizda. Rahmat. Bizda birovning haqqi haqida gap ketganda yana bitta atama borki, bu omonat degan tushuncha bor. Omonatga xiyonat qilmaslik kerakligi haqidagi fikrlar aytiladi. Tarbiyamizda umuman o'zbekona xalqimizning qadriyatlarini qon-qoniga singib ketgan shunaqa tushuncha, ya'ni kimgadir eltib berishni vazifa qilib topshirilgan insonni mana shu vazifaga sidqidildan va vijdonan yondoshishi kerakligi haqida bizni o'sha quloqimizda juda ko'p tarbiyaviy gaplar aytiladi. Bugungi kunda sir emaski, yurtimizni turli hududlarida yashovchi o'sha hamyurtlarimiz bir-birlariga pochta xizmati orqali, endi bu qaysi ma'noda maktub nazarda tutilmayapti, ya'ni biror pul yoki buyumlarni asosan haydovchilar orqali bir-biriga eltish vazifasini yuklashadi. Va aytish mumkinki, bu vazifani kimdir vijdonan bajaradi, ba'zi qo'shtirnoq ochidagi o'sha omonatni topshirishi kerak bo'lgan insonlar bu vazifaga o'sha panja ortidan qarab o'zlarining ehtiyojlarini ishlatib yuborishi ham hech kimga sir emas. Va biz Toshkent shahrini Chilonzor dahasida joylashgan avtovokzalda bo'ldik va ayni mana shu bo'yicha ham bir lavha tayyorlaganmiz. Shu lavhani ko'ramiz. Olisdagi yaqinlarimizga zaruriy hujjat yoki mablag'lar, biror buyum yuborishga to'g'ri kelgan holatlarda tabiiyki, omonatimizni eltib beruvchilar ko'magiga ehtiyoj sezamiz. Ko'pchilik yaxshi biladiki, poytaxtimizning Chilonzor dahasida joylashgan avtovokzal haydovchilari ayni shu mas'uliyatli vazifani bajarib kelmoqda. Pochta jo'natishga. Qayerga? Samarqandga? Samarqandga. Charga bering. Yo, yo. Hop, pul jo'natish. Bo'ldi, qayerga? Garantiyasi bormi yo'qmi? Qidirib yurmaymi? 120% naqa kerak. Javobiga. Mana, qo'yasang, mana katta stansiya chiqib, 6000 naqaman, mana shu 15000 bir yuraman. Naqa yo'q. Moshina aylar turibdi. Yo, hop, moshinangiz nomerini bersam, u ana qiladimi? Mavzu bo'lsa, Samarqand telefon qilaman, odam bilan gapiraman. Nima, aka, bunaqa gap yo'q. Ha, mana shu moshinada ketaman deysiz. Mana, mana nomerim, ha. Hop, necha pul olasiz 5 millionga? Joy qayerda, aka, u? Shaharni qayerda? Shahar o'zida. Shuning uchun telefon qilib nima qilish kerak? Yo, oldim, men bilib olaman, men jo'natadigan men yo'q. Har xilda endi nima qaraydi? Necha foiz qani? Agar 3000 bersangiz bo'ladi, aka. Yuborgan omonatim manziliga aniq yetib boradimi, yo'qmi degan hadikka endi hojat qolmadi. Sababi? Assalomu alaykum. Pochta jo'natmoqchi edim. Assalomu alaykum. Qo'rqmaysiz? Pochta suvga kim rahbar, qanaqa ish qilasizlar? Mana taksilardan berib yuborasizlar mashinani. Ishonchli mashina. Ha? Ishonchli mashina. O'zingizlar ishonchli mashinalar bu. Shana tartibini tushuntiring qanaqa? O'tib ketayotgan pochtalarni, to'g'ri o'tayotgan pochtalarni, ko'chadan berayotganlar yo'qolib ketdi. Bu mumkin emas. Bizga dori, mori, mana bu karobkada narsalar, dorilar, narsalar. Ha, shunaqa shularni olamiz, bizga topshirilsa, biz ishonchli mashinaga berib, joyiga yetkazamiz. Telefon qilib, MCZ dokumentlarini, patentlarini bor. Lekin ilgari yo'g'ida bunaqasi. Bunaqa narsa yo'q. Chunki ko'p marta shu omonatlar yo'qolgani bu aytilgan. Yo'q, klientimizga pechat urib o'zimiz sotuvchilardan zandalarimiz beramiz. Yaxshi bo'pti. Oldin qanaqa edi? Oldin bunaqa narsa yo'q edi. Kelgan klientni ko'chadan shoferlar berib olardi, shu mas'uliyatsizlik yo'qolgan. Bu shu haqiqatda yaxshi bo'lganki, nimaga? Bu ota-onalar xursand bo'ladi bundan. Ko'p talabalarimiz, masalan, viloyatlardan kelganlarga bu juda katta. Ho, bitta qishki kiyimi bo'lsin. Ha pul bo'lsin, ha buyum bo'lsin, ha kitob bo'lsin. Bu haqiqatda yaxshi bo'pti. Lekin bu narsa ilgariroq bo'lish kerak edi. O'sha nozik narsada bir odam ishongani uchun tashab ketadi. Demak, shu omonatni asrab turgin, men palon vaqtda shuni olaman deb omonatni tashab ketsa-da, u omonatga xiyonat qilib, uni ishlatib yuborib endi siz to'xtab turing. Men uni vaqtida kelmagan uchun ishlatib yubordim. Men endi uni topib beraman degan holatlarni ham
bilganmiz va uni bermasdan sudrab u odamni asabiga tegib yurganlarni ham bilganmiz. Keyin voy arzimagan pul ekanki u shunga shuncha vohimami voy voy shunaqa gaplar deganlarni ham ko'rganmiz. Birovni omonatiga xiyonat qilish ham eng katta gunohlardan biri hisoblanadi. U omonat, u omonatga xiyonat qilyapti u. Qarang endi, birov tashab kimdir u odamni tanimas ham vijdonan iymoni butun odamlar Allohdan qo'rqqan odamlar bir narsani topib uni qidirib egasiga beryapti. Mana Bahodirjon o'tiribdi oldimizda, tirik guvoh o'tiribdi. Kimdir eng yaqin ishongan insoniga shu pulni bersa-da u omonatga xiyonat qilib o'tiribdi. Buni kechirib bo'larmikan? Yo'q, buni ham kechirib bo'lmaydi. Hech qachon men o'ylaymanki kechirmaslik kerak bunaqa insonlarni. Birovni omonatiga xiyonat qilgan odam demak boshqa ishlarga ham qo'l urishdan toymaydigan odamlar ular. Ota bobolarimiz butun yerga dumalab ketgan haligi uzumdan bir og'ziga solgani uchun ona borib og'iroyo ona borib uzr so'lab uni haqqini to'lab qo'ygani uchun az avliyolar paydo bo'lgan. Qancha avliyolarni o'sha tug'ilish jarayoni, ona qornida o'sish jarayonlari haqida qanchalar faktlarni o'qiganmiz. Endi bularni xalqimiz juda yaxshi bilishadi. O'shaning uchun farzandiga inson halol luqma yedirish kerak. Umr juda tez o'tib ketar ekan. Umr o'tganda oxirini bersin deyishadi. Inson oxirida yayrab, yashnab, yuzi yorug' bo'lib mahallada boshini ko'tarib yurishi uchun bolalarga halol luqma yedirish kerak. Rahmat. Bir insonga yaxshilik qilsangiz, qanaqadir ko'nglingiz orom topadi. Shu odamga yaxshilik qildimmi deb qanaqadirda insonning ruhiyatida bir yengillik paydo bo'ladi. Yomonlik qilsangiz, albatta agar o'zingizda vijdon bo'lmasa, o'zingizda bir insonlarga nisbatan hurmat, izzat bo'lmasa, birov yomonlik qilib, shu yomonlikni qildim, yaxshi bo'ldi deb o'ylaysiz. Yo'q, aslida yaxshi emas. Kimga yaxshilik qilsangiz ham o'zingizga qaytadi, birovga yomonlik qilsangiz ham o'zingizga qaytadi. Dastur so'ngida tilagimiz o'zingizga zarur bo'lgan hujjatni, hamyoningizni hech qachon yo'qotmang. Yo'qotgan taqdiringizda ham ilohim ana o'sha buyumni topib olganlarga yaratgan insof bersin. Bizni hamisha yaxshilarga yondashtirsin. Odamiyligimiz o'lmasin. Salomat bo'linglar. Sog' bo'linglar. Rahmat.